Surxondaryo viloyatining har bir shahar va tumanlarida mavjud imkoniyatlar va zaxiralar hisobiga hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha yildan-yilga samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Denov tumani misolda oladigan bo'lsak, birgina bu yilning o'zida umumiy qiymati 841.7 milliard so'mlik 4 ta yirik sanoat loyihasini amalga oshirish va shu orqali 2000 dan ortiq doimiy ish o'rni yaratish maqsad qilingan. Shuningdek, 27.2 gektar maydonda 3 ta sanoat zonasi qurib, ular tarkibida ham 45 ta sanoat loyihasini amalga oshirish rejalashtirilgan. Aynı paytda 6.2 gektar maydonda 2 ta sanoat zonasida qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Qo'zichoqli mahallasi hududidagi Urgut erkin iqtisodiy zonasi Dino filialida maishiy elektronika mahsulotlari ishlab chiqarish hisobiga 500 nafar fuqaro yangi ish o'rniga ega bo'ldi. Namozgoh mahallasi hududidagi 18.3 gektar maydonda 1715 ta tadbirkorlik subyektini o'z ichiga oladigan yirik savdo va xizmat ko'rsatish kompleksi barpo etilmoqda. Bu kabi keng islohotlar bilan jurnalistlarni tanishtirish maqsadida Dino tuman hokimligi va O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi Surxondaryo viloyat bo'limi hamkorligida media tur tashkil qilindi. Dastlab ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun tuman hokimligi binosida matbuot anjumani tashkil qilindi. Unda Denov tuman hokimi Inxom Abrorov 2023 yilda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish masalalarida olib borilayotgan ishlar borasida hisobot berdi. Shuningdek, xalq deputatlari Denov tuman kengashi kotibiyati mudiri Muhammadiy Abdurayimov Oliy Majlis Qonunchilik palatasining shu yil 10 martaga hamda Senatning 14 martaga qaroriga ko'ra joriy yilning 30 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi referendumi o'tkazish bo'yicha tumandagi uchastkalarda ko'rilayotgan tayyorgarlik haqida ma'lumot berdi. Shundan so'ng 93 umumiy o'rta ta'lim maktablarida, 7 kollej, litsey va texnikumlarda, 6 tibbiyot muassasalarida va boshqa tashkilot korxonalarida tuzilgan saylov uchastkalari faoliyati bilan tanishish maqsadida ilk manzilda media tur ishtirokchilari tibbiyot kollejida bo'lib o'tayotgan referendum targ'ibot tadbiri va 82 maktabda tashkil qilingan 610 saylov uchastkasi borishdi. Shu bilan birga 82 maktabda o'quvchilar uchun tashkil qilingan ingliz, yapon, koreys tili o'quv xonalari va kichik muzey bilan tanishishdi. Keyingi manzilda ommaviy axborot vositalari vakillari Obod mahalla dasturi bo'yicha 500 million so'm mablag' evaziga qurilgan Sofi Olloyor mahalla fuqarolar yig'ini binosining ochilish marosimida ham ishtirok etishdi. Aytish kerakki, oldinlari ijara binosida faoliyat olib borgan mahalla xodimlariga yangi bino qurilishi yengillik berdi va endilikda 970 ta xonadonda istiqomat qilayotgan 5055 nafar aholining uzog'ini yaqin qildi. Navbatdagi manzilda ommaviy axborot vositalari vakillari istiqbolli loyihalar bilan tanishish maqsadida Buyuk kelajak mahallasiga tashrif buyurishdi. Jurnalistlarning e'tiborini tortgan narsa bu mahalla massividagi ko'p qavatli uylarning yerto'la qismidan unumli foydalangan holda xorijiy til kurslari hamda gimnastika mashg'ulot xonalari tashkil qilingandir. Yangicha ko'rinishdagi tadbirkorlik loyihasi bugungi kunda o'z samarasini berayotganligini ularning foydati misolida yana bir bor ko'rish mumkin. Shundan so'ng jurnalistlar sog'liqni saqlash yo'nalishida afzalga yangi texnologiyalar asosida 9 milliard so'm mablag' asosida bunyod etilgan Shifo Med klinikasida bo'lib, 100 o'rinli 30 nafar malakali shifokor va hamshiralar faoliyat olib borayotgan klinikada bemorlarni qabul qilish va ularga xizmat ko'rsatish sifati bilan tanishishdi. Keyingi manzilda ishtirokchilar 4 gektarli pomidor mahsulotlarini yetishtirish bilan shug'ullanuvchi Denov Sharp mo'jizasi mahsuloti cheklangan jamiyat faoliyati bilan tanishishdi. Ushbu loyiha 900 ming dollar mablag' asosida bunyod qilinib, unda 35 nafar malakali mutaxassislar ishlamoqda. Bugungi kunda 1.5 trillion so'mlik loyihalar amalga oshirilishi natijasida 3000 dan ziyod ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Hozirgi kunda birinchi chorakka Denov tumanida 11 ta loyiha ishga tushishi belgilangan edi. Bugungi kunda kelib 19 ta loyiha amalga oshirildi birinchi chorakda. Bunda 200 dan ziyod yangi ish o'rni yaratildi. Xususan bugungi turgan shu issiqxonamizda 4 gektar yer maydonda issiqxona tashkil qilingan. Bu issiqxonada pomidor mahsulotlari, bodring mahsulotlari ekilgan. Oldin tadbirkorlar bir loyihasini amalga oshirish uchun har joyda sarson bo'lardi. Prezidentimiz tomonidan loyiha guruhi tashkil qilindi. Loyiha guruhida 15 dan ziyod tashkilotlar bir joyda o'tirib faoliyat olib boradi. Kelgan tadbirkorni yo'nalishi bo'yicha biznes rejasi, qolaversa tijorat bank kreditlari, qolaversa prezidentimiz tomonidan tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlar, sharoitlarni bir yo'la tushuntirib berilib, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha loyiha guruhimiz ishlab boradi. Bundan tashqari loyiha guruhimizning asosiy maqsadi Denov tumanida yer osti, yer usti boyliklarini o'rganib, shulardan oqilona foydalanish bo'yicha. Qolaversa Denov tumanida har bitta mahallasida imkoniyatlardan kelib chiqib, o'sha mahallalarning imkoniyatlarini o'rganib chiqib, o'sha mahallalarni
imkoniyatdan kelib chiqib loyihalar shakllantirib, tadbirkorlarimizga taqdim qilib, o'sha loyihalarni amalga oshirish loyiha guruhining asosiy maqsadi hisoblanadi. Undan tashqari, Denov tumanida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investorlarni jalb qilish oldimizga maqsad qo'yganmiz. Hozirgi kunga Xitoy davlati bilan yirik loyihamiz amalga oshiryapmiz. Elektromobil mashina zavodimiz hozirgi kunda tashkil qilganmiz. 2023 yil oxiri, 2024 yil boshida shu mashina zavodimiz ishga tushadi. Undan tashqari yirik Tojikiston davlati bilan ham yirik loyihalarimiz amalga oshiryapmiz hozirgi kunda. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash, saralash, qadoqlash, qolaversa yeryong'oq mahsulotini, yeryong'oq pastasi ishlab chiqarish loyihasini yil yakunigacha amalga oshirish ko'zda tutilib, 2 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar amalga oshirish belgilangan. Bundan tashqari logistika markazlarini tashkil qilish, oldin 5 dona tadbirkor bo'lgan bo'lsa, eksport qilayotgan tadbirkor, hozirgi kunga 39 ta eksportyor tashkilotlarimiz shakllandi. Bu hammasi prezidentimiz tomonidan shu tadbirkorlarga yaratib berayotgan imtiyozlar, imkoniyatlardan kelib chiqib, hozir tadbirkorlarimiz olib borilmoqda. Ko'charov Botir yosh bo'lishiga qaramay, mas'uliyati cheklangan jamiyatni tashkil qilib, aholiga oilalarga sifatli ishlov berish xizmatini ko'rsatib kelmoqda. 2022 yil oxirida tashkil qilingan korxona 5 milliard 900 ming so'm miqdorida hamkorbank krediti asosida faoliyat olib bormoqda. Media tur davomida ushbu korxonaga ham tashrif buyurgan jurnalistlar oilalarni saralash va ularga bejirim ishlov berish jarayonlarini kuzatishdi. Bir kunlik hamkorlikda tashkil qilingan media tur davomida jurnalistlar birgina Denov tumani misolida yurtimizda olib borilayotgan islohotlar va istiqbolli loyihalarni bugungi kunda berayotgan natijalar bilan yaqinda tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi.